Assalomu alaykum. Robiya begim kanaliga xush kelibsiz. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov hayot bo'lganda 82 yoshni qarshilagan bo'lar edi. Agar siz kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Buyuk davlat va siyosat arbobi Islom Karimovning shaxsiyati, oilaviy turmushiga qiziqqanlar talaygina. Uning siyosatchi va prezident sifatidagi portreti bizga yaxshi tanish. Lekin u qanday ota bo'lgan? Bu haqda uning rafiqasi Tatyana Akbarovna Karimova shunday deydi. Islom Abdug'aniyevich qorni, alal xusus birinchi qorni juda yaxshi ko'rardilar. Qorda farzandlar, keyinroq nabiralar bilan sayr qilish uchun hamisha vaqt topishga intilardilar. Islom Abdug'aniyevich bolalarni suzish, qo'rqmay suvga sho'ng'ich, velosiped minishga o'rgatdilar. Kenja qizimiz Lola kichkinaligida uni chanada uchirish va qorbobo yasash uchun ko'chaga olib chiqar edilar. Kuzda daraxt barglarini to'plashardi. O'sha gerbariylar hozirgacha saqlanadi. Yakshanba kunlari esa ular bog' hovlida velosipedda uchishardi. Keyinroq Islom Abdug'aniyevich bog' hovli hududida o'shanday tuganmas zavq ila nabiralar bilan sayr qildilar. Ularga ham suzish, velosiped minish va tabiat go'zalligini his etishga o'rgatdilar. Bolalar skateboard va rolikda uchayotganini tomosha qilishni yaxshi ko'rardilar. Ularning abjirligidan hayratga tushardilar. Bu boradagina oddiy kuzatuvchi edilar. Islom Abdug'aniyevich prezidentlikka kirishganlaridan keyin yanada band bo'ldilar va shu bois biror yerga borishga vaqt ham topib bo'lmas edi. Umr yo'ldoshim ishga yanada ko'proq diqqat e'tibor qaratgan edilar va oila uchun yanada kamroq vaqt qolgan edi. Taqdir menga butun umr Islom Abdug'aniyevichga xizmat qilishni nasib etdi. Men turmush o'rtog'im ishlashi uchun, ayniqsa prezident bo'lganlaridan keyin imkon qadar kerakli shart-sharoit yaratishga intildim. Negaki Islom Abdug'aniyevich uchun ish juda ham muhim ekanini yaxshi bilar edim. U kishi kuchli iroda va xarakter sohibi bo'lib juda ko'p ishlar edilar. Biz oila qurgan kezlarimizda kamolga yetgan inson edilar. Men o'shandayoq u kishining shaxsiyati ko'lamini anglagan, murakkab, lekin sharafli bir yo'lni bosib o'tishlarini his etgan edim. Men hamisha Islom Abdug'aniyevichga hamnafas bo'ldim. Mendan butun umr izlanish, o'sish, matonatli bo'lish va tushunishga odatlanish, takomillashish yo'lidan yurmoq talab etildi. Negaki, umr yo'ldoshim mudom o'qib izlanib, yuksak cho'qqilar sari talpinardilar. Muhabbat bizni birlashtirdi, butun hayot yo'limizni yoritdi.